Sizning qo'lingizda 1,5 million so'm pulingiz bormi? Unda man sizga tayyor Mers rulini taklif qilaman. Любой moshinaga mana чётко tushadi. Lasetti deysizlarmi, xullas, O'zbekistonni JM avtomobillarini любой moshinasiga juda ham yaxshi tushadi. Narxini sizlar uchun 1,5 million so'm qilib beramiz. Undan tashqari yana ikkita, uchta tayyor rullarimiz bor. Qadrdon подписчик larimiz, qaranglar. Malibu 2 ni XLda o'zidan yechib oldik. 95% juda ham yaxshi turibdi. Hech narsasini qildirib o'tirmaysizlar. Обогрев lari ham bor. Rul qo'lingizni полный isitadi. Чисто original rul bo'ladi bu. Buni narxini sizlar uchun 1 million 200 ming so'm qilib beramiz. Cobalt o'zidan ham yechib oldik. Buni narxi 400 ming so'm. Mana bu rul biz juda ham sizlarga, xudo xohlasa, asqotadi. Bunga qaranglar. Shu videoni kommentariyasiga hamma mashinani chiroyli chiroyli raqamlarni yozinglar. Kim qanaqa mashina minsa agar, kimni o'sha yozgan kommentariyasi juda ham ko'p layk yig'sa agar, o'sha nomerga sovg'a qilamiz. Mana shu rul bizda, bu ham чисто originali bo'ladi. 100 dollargacha sotgan bo'lsa, hammani omadi yor bo'lsin. Qolgan mana shu narxlarimiz hammasi sizlar uchun. Kimga mana shunaqa narsalar kerak bo'lsa agar, bizga obuna bo'lib qo'yinglar. Premier do'koni sizlar uchun 24 7 xizmatingizga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.